Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina de Jasur. Anchadan beri video lavha qo'ymagandik. Global muammo haqida hozir gapirib o'taman. Bundan balkim ko'pchilikning xabari bordir yoki yo'q. Nu bilmaganlarga aytib o'tish kerak baribir. Bilsangizlar agar hozirda ko'pchilikni qiynayotgan narsa sabitiya degan vkladka, ya'ni shu katakchamiz yo'q. Ancha bir oylardan kiryapmiz, sabitiya degan narsa chiqmayapti. Menda ham bu narsa ko'p takrorlanyapti. Balkim bu narsa boshqa odamlardan ham bo'lekin bo'lishi mumkin. Lekin bu narsaga yechim topdim, ukalar. Bilmaganlar uchun bu narsa. Bu uchun nima qilishimiz kerak? Любой VPN, bесплатный VPN skachats qilamiz. Skachats qilganimizdan keyin mana hozir hammasini o'chirib tashab любой VPN olib va Amerika serveriga qo'yib, VPNni yoqib, Amerika serveri bilan kiramiz. Mana do'stlar, Amerika serveri bilan sekin-asta kirganimizdan so'ng, Call of Duty'ga polni chiqib ketib, boshqatdan kiramiz. Mana. Xohlasangizlar, Activision manosu bo'yicha yo bo'lmasa Facebook registratsiya qilgan bo'lsangiz, через Facebook. Men Facebook через Facebook kiraman. Parol login terib o'tirmayman. Ozgina kutamiz. Mana o'zi birinchi boshidan e'tibor bergan bo'lsangizlar, Jasurning pastida sabitiya paydo bo'ldi, vkladkasi. Katakchamiz. Sabitiya paydo bo'lgandan keyin mana ozgina hozir VPN orqali kirganim uchun internet tusiz bo'lib qoldi. Zato sabitiya vkladkasi paydo bo'ldi. Bo'ldi, mana shu sabitiyani paydo qilganimizdan keyin bemalol svermet qilib VPNni o'chirib qo'yib, yana o'yinni davom ettirsa bo'ladi. Bo'lmasa VPN bilan o'ynasangizlar ping juda baland bo'lib ketadi, o'yin olmaysizlar akalar. O'chirib qo'ysangizlar sabitiya turaveradi, o'zlaringiz o'ynayverasizlar, missiyalar o'tayverasizlar. Video foydali bo'lgan bo'lsa like bosib, ulashingizlar hamma bilan. Kim bilmagan bo'lsa kanalga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin do'stlar. Barchangizga rahmat.